Bu menga qaragan. Mana shu varrak uchiradigan joymi? Hozir urib ketsam nima bo'lardi? Amaki, man varrakni tushunmayapman bo'pti. Man varrakni sotkani olib chiqdim. Qayerda turasan? Mana tepadagi mahallada turaman. Iloji bo'lsa tashlab qo'ying. Qani, o'tirchi. Xo'sh, varrakni sotib nima qilmoqchisan? Mana adam mashinalari arenda, o'shanga qarashaman. Tirikchilikni aybi yo'q, amaki. Yaxshi, qoyilman. San shu yerda turasanmi? Qani, taqillat eshikni. Iye, Umid o'rtoq. O'g'lim? Iye, Aziz, bu bola sani o'g'lingmidi? Nimaga qara, ol kaltni bu yoqqa. Qachongacha ketingdan yuraman? Xullaschi, qisqa qilib aytaman, sanga emas ekan arendaga moshina haydash. Endi nima qilaman, bola chaqam rizqi edi.